Like a bell cut. Hozir biz Namangan viloyat perinatal markazidamiz. Hozir tur egizaydi. Kesarcha yo'li bilan kesib tur egizaydi. Hozir perinatal markazda yuqori malakali akusher ginekologlari hozir operatsiya qilishyapti. Yulduz Soliyevna, yana bittalari kim edi? Maftunaxon. Juda ham bu vrachlarimiz juda ham oliy toifali, yuqori malakali akusher ginekologlarimiz hisoblanishadi. Reanimatologlardan Jo'rabek aka, Nodirbek, bular ham juda ham kuchli reanimatologlar, Namangan viloyatini eng yuqori vrachlari. Hozir 4 egizaydi biz videoga olyapmiz. Mana Yulduzxon hozir birinchisini olyaptilar, Yulduz Soliyevna. Mana birinchi chaqaloqimiz nima ekan? O'g'il. Birinchi chaqaloqimiz o'g'il. Mana bismillahir rohmanir rohim aytib qo'yamiz uni. Birinchi chaqaloqimizni oldilar. Yana 3 ta chaqaloqimiz bor onalarning qornilarida. Mana bolani jonlantirish stoliga olib o'tishyapti. Bu yerda Ikrom va Nargizaxon nima reanimatologimiz, bolalar chaqaloqlar reanimatologlar mana bular bolani jonlantirishyapti. Nargizaxon ikkinchisi o'g'il ekan. Ikkinchisi ham o'g'il. Ikkinchisi ham o'g'il. Ikkinchi chaqaloqimiz o'g'il. Endi uchinchisiga harakat qilishyapti. Üçüncüsü ham o'g'il. Mana üçüncüsü ham o'g'il. Üçüncü chaqaloqimiz ham o'g'il. Endi to'rtinchisi qoldi hozir. To'rttaga deb olaman xolos, aqlga olmayman, to'rtta deb bitirganman. Endi to'rtinchisini olyaptilar. Biz akusher ginekologlarimiz juda ham oliy toifali, ularga rahmat aytamiz. Shunchalar ham shunaqangi mashaqqatli ishlarda o'zlarini mehnatlarini ayamasdan mehnat qilishadi. Kecha kunduz mehnatda bular. Mana to'rtinchisi oldilar, nima ekan to'rtinchisi? To'rtta o'g'il. Malades qizlar, rahmat sizlarga. Malades, to'rtta mana qatnashgan xodimlarimizni ham ko'ringlar mana hammalaring. To'rtta chaqaloq tug'ildi. Mana to'rtta chaqaloqlarimiz, mana ko'zlar ostida mana chaqaloqlarimizni hammasini jonlantirilyapti. Mana mana bittasi deb yig'ladi. Mana yana bittasi. Bu ikkinchisi. Mana mana Alloh bergan mo'jizalar, mana ko'ryapsizlar. Perinatal markazi vrachlari xodimlariga alohida rahmat aytamiz. Rahmat sizlarga, ginekologlar, reanimatologlar, hammalaringga rahmat. Rahmat, rahmat hammalaringga mana qizlar, malades.